sirli orman soqmoqlarida ko'z ko'rib quloq eshitmagan hodisalar va mo'jizalar sodir bo'ladi. Bu sehrli ormonda azim sersoya qora qarag'ay o'sadi. O'sha qora qarag'ayda bir kovak bo'lib, unda egizak olmaxonlar Bob va Eli dunyoga kelgan. Uxlagan qo'ymaysan ha? Tug'ilgan kuningni tabriklayman. Ha, aytgancha, tug'ilgan kunimiz muborak bo'lsin bu. Tug'ilgan kunimiz qutlug' bo'lsin. Qoyil, biz 5 yoshga to'ldik. Kechqurun ko'p mehmonlar keladi. Ko'p sovg'alar olamiz. Ha, to'g'ri. Oyim va dadam ham surpriz tayyorlab qo'yishgan bo'lsa kerak-a? Ha, menimcha shunaqa. Birinchi bo'lib, men sovg'a olaman. Nega sen? Men qiz bo'laman, demak men birinchi olaman. Kattalar birinchi. Bob, mendan bor yo'g'i 5 daqiqa oldin tug'ilgansan. Nimalar bo'lyapti? Ovozimga nima bo'ldi? Voy, oyi, oyijon. Tosh to'nag'ichlarim qani? Happy birthday. Tug'ilgan kuningiz bilan Bob va Eli. Chin qalbimdan tabriklayman. Sizlarga nima bo'ldi? Nega men olmaxonchalarim yig'lashyapti? Shunday quvonchli kunda ya. Enaga, bizga yordam bering. Enaga, bizga yordam bering. Qani tinchlaninglar. Bo'ldi. Hozir yoshlaringizni artib qo'yaman. Keyin menga hammasini aytib berasizlar, xo'pmi? Qani Eli? Men Eli emasman. Men Bobman. Van momento. Axir mana Eli o'zini krovatida o'tiribdi-ku. Eli menman. Faqat Bobga o'xshab qolganman. What is this? Bu nimasi? Bolalar, enagangizni kalaka qilmoqchi bo'ldingizmi? Yo'q, enaga. Bu qanday sodir bo'lganini o'zimiz ham bilmaymiz. Eli va men urushib qoldik. Bob va men demoqchi edim. Adashib ketdim. Eli va men butunlay chalkashib ketdik. Ha, biz urushib qoldik. Shu payt bir nima qarsilladi. Chiroq o'chib qoldi. Xona yorishganda esa o'rnilarimiz almashib qolganini bildik. Yo tanalarimizmi? Hay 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 hay. Nima sodir bo'lganini fahmlagandayman. Nima bo'ldi? Bizga ayting. Bu shum kampirni ishi. Shum kampir? Shum kampir? Men jodugar Tuksni shunday deb atayman. U kichkintoylarni sho'xliklariga parvo qilmaydi. Lekin bola 5 yoshga to'ldimi? Tamom. Hozir u nozir. U bizni sehrlab qo'ydimi? Endi bir umr o'g'il bola bo'lib qolamanmi? Yigitcha bo'lib qolgandim. Endi sochimni jamalak qilib yuramanmi? Jodugar Tuks janjallashgan, urushgan bolalarni yomon ko'radi. U baslashayotganingizni ko'rib, adabingizni berib qo'ymoqchi bo'lgan. Va o'rnimizni almashtirib qo'yganmi? Nega axir? Bob Eli qiyofasida qiz bola bo'lish uchun qandayligini tushunadi. Bo'ldi, hammasini tushundim. Meni aslimga qaytaring. Endi nima qilamiz? Bari odatdagidek o'rinlarni tuzating. Badan tarbiya qiling. Hammasi kun tartibi bo'yicha. Qani? Kun tartibi deysizmi? Oqshom mehmonlar keladi. Menga qiz bolalar sovg'asini berishlarini xohlamayman. Men ham sovg'aga avtomat va to'pponchalarni olishni xohlamayman. Tinchlaning bolalar, tinchlaning. Kun tartibiga rioya qiling. Yodingizda bo'lsin. Jodugar Tuks sizlarni kuzatib turibdi. Xo'sh, agar yana hiqillab tortishishni davom ettiradigan bo'lsangiz, joduni ko'tarishimiz amri mahol. Bo'ldi, hammasi tushunarli. O'rinlarni tuzatishga kirishamiz, Bob. Voy, Eli. Xo'p, o'rnimni tuzataman, ammo badan tarbiyaning nima keragi bor? Bugun bizning tug'ilgan kunimiz axir. Bo'lma, 5 yoshga to'lding axir. Kichkina bolani qilig'ini qilyapsan yoki kichkina qizchaning. Xo'p, mayli. Boshqa bunday qilmayman.
Nonushtaga keldingiz mi bolajonlarim? Qarang, sizlarga nima tayyorlab qo'ydim. Qoyil, somsa va chalpak yana toblama. Menga faqat suzma, tvorog va yogurt bering. Ha, hech almashganingizga ko'nika olmayapman-da. Voy, bechora oshqozonim. Kun 50ga qolib qiynaladigan bo'ldi-da. U suzma, tvorog va yogurtga o'rganmagan. Behazil aytganda, ota-onangiz va mehmonlar kelguniga qadar bob bob Eli eli bo'lish kerak. Ha, elaga, tezroq. Men qanday qilib maydonni ko'ptuk tepaman? Tasavvur ham qila olmayman. Men qizlar bilan qo'g'irchoq o'ynashim kerak. O'ylasam, tepa sochim tikka bo'lib ketyapti. Nonushta qilib bo'lganingizdan so'ng, birga o'yin xonasiga boramiz. U yerda stol ustida Boyqush onani sehrli kitobi turibdi. Undan jodugar Tuksni sehrini ko'tarish yo'lini topamiz deb o'ylayman. Mana sehrli kitob. Xo'sh-xo'sh, hozir mundarijadan topamiz. Nega yolg'onchining qulog'i qiziydi? Yo'q, bu emas. Qorinda quldiragan nima? Bu ham emas. Sharpalardan qo'rqmaslik uchun nima qilish kerak? Ha, mana topdim. Topdingizmi, enaga? Yashang. Zo'r qoya. Va nihoyat, jodugar Tuksning sehrini ko'tarish usuli. Tezroq o'qing, tezroq enaga. Tezroq bo'ling enaga. Birinchi talab: 5 yoshli bola va qiz nimalarni bilishi kerakligini aytib bering. 5 yoshda uy manzilimizni bilishimiz kerak. 10gacha, yaxshisi 100gacha sanashni bilishimiz kerak. 2 g'ildirakli velosipedda ucha olishimiz kerak. Yana hamma harflarni bilishimiz kerak. Koptok o'ynashni bilishimiz, uchib ketayotgan to'pni tuta olishimiz kerak. Oddiy sonlarni qo'shish va ayirishni, ranglarni bilishimiz kerak. Uy yumushlariga, bog'dagi ishlarga qarashishimiz kerak. Ha, zo'r javoblar bo'ldi. Bir sinovdan o'tdingiz. Sinovlar ko'pmi? Uddalarmikimiz? Qo'rqma, albatta uddalaymiz. O'g'il bola qiz boladan qanday farq qiladi? Ular har xil. Kiyimi ham, o'yinchoqlari ham boshqacha. O'g'il bolalar yig'lamaydi, urushqoq bo'ladi. Qiz bolalar esa chaqmachaqar va injiq bo'lishadi. Hamma o'g'il bolalar urushqoqmi? Hamma qizlar chaqmachaqarmi? Yo'q, albatta. Men qiz bolalar kuchsiz bo'ladi demoqchi edim. Ularni himoya qilish kerak. O'g'il bolalar ham yig'lashi mumkin. Xafalikdan va og'riqdan. Bu hech ham yomon emas. Qizlar, o'g'il bolalar ularga joy berganda suyunishadi. Va bene, yaxshi. O'g'il bola o'zini qanday tutishi lozim? Qo'rs bo'lmasligi, kuchsizlarni xafa qilmasligi kerak. Yordamga muhtojlarga ko'maklashishi lozim. Qiz bola qanday bo'lishi kerak? Odobli va sipo. Saranjom savishda, ozoda. Oysiga yordam berish kerak. Tikish to'qishni o'rganishi lozim. Good, good. Voy, nima bo'ldi? Voy, men ustamga qaytganga o'xshayman. Qo'ying. Yana o'g'il bola bo'lib qoldim. Jodugar Tuksni sehri ko'tarildi. Voy, to'g'il. Bu tortni men sizlar uchun pishirdim, azizlarim. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Qo'yim, rahmat enaga. Enaga, sizga katta rahmat. Faqat tort uchun emas, hammasi uchun rahmat. Oh, bolalar, tug'ularim jo'shib ketdi. Hozir yig'lab yuboraman. Menimcha yana kimdandir minnatdor bo'lishingiz kerak. Kimdan? Oyimiz va dadamizdanmi? Ota-onangizdan minnatdorsiz albatta. Men jodugar Tuksni aytyapman. U nima yaxshilik qildi? Bob, agar u bo'lmasa, urush janjallar oqibatini bilmas edik. Ha, to'g'ri. Jodugar Tuks saboq bermasa, qiz bola bo'lish qanday ekanini, ularni himoya qilish lozimligini bilmasdim.
Men ham o'g'il bolalarni hurmat qilish kerakligini tushundim. Ayniqsa bu akang bo'lsa, boshqa sen bilan tortishmayman. Unda juda soz. Jodugar Tuksning sehrisiz ham o'zingni boshqa odamni o'rniga qo'yib ko'rishing, o'zgani o'y hislarini tushunishing mumkin. To'g'ri. Qachonki Bobni jahli chiqsa, uni tushunishga, yordam berishga harakat qilaman. Endi Eli injiqlansa, jahlim chiqmaydi. Sabr bilan bu odat yaxshi emasligini tushuntiraman. Sizlar 5 yoshga to'ldingiz. Tez orada maktabga borasizlar. Endi kichkina bola emassiz. Erta indin o'quvchi bo'lasiz. Bu esa faxriy unvon. Qo'ying, biz maktabga boramiz. Bugun sizlarni bayramingiz. Sovg'alar olasiz, shirin tilaklar eshitasiz. Mehmonlar kelganda to'rtdagi shamni puflab o'chirasizlar. Enaga, to'rt qanday paydo bo'lgan? Uni kim o'ylab topgan? Bugun bolalar bayramini ushbu shirinliksiz tasavvur qilish qiyin. Tort so'zining o'zagi torta bo'la, italyanchadan tarjima qilinganda dumaloq non ma'nosini bildiradi. U qadim zamonlarda paydo bo'lgan. Ko'hna shaharlarda olib borilgan qazish ishlarida undan tayyorlanib, naqsh bilan bezatilgan pishiriq topilgan. Ammo tort fransuzlar tufayli dunyoga mashhur bo'ldi. Aynan ular shirin karamel, yengil bize, biskvit va krem kabi komponentlarni yaratganlar. Qoyil, tug'ilgan kunni nishonlashni kim o'ylab topgan? Uzoq vaqt mobaynida tug'ilgan kunni nishonlash hech kimning xayoliga ham kelmagan. Qadim zamonlarda tug'ilgan kunda odam kuchsiz va nimjon bo'ladi deb hisoblab, yangi tug'ilgan qabiladoshlarini qurshab olib, tilaklar aytib, tuhfalar berganlar. Ko'p mamlakatlarda taqvim bo'lmagan. Odamlar kun, oylarni bilishmagan. Shunga tug'ilgan kunlarini nishonlay olmaganlar. Ammo hozirda bu yaxshi an'anaga aylangan. Zo'r an'ana, u menga yoqadi. Bob, seni chin dilimdan tug'ilgan kuning bilan tabriklayman. Botir yigit bo'lishingni tilayman. Singil jonim Elli, seni juda ham yaxshi ko'raman. Söz veraman, sen bilan boshqa hech qachon urushmayman. Seni asrab, avaylayman va himoya qilaman. Sizlarga tilagim, qimmatli bolajonlar, olamga tabassum ila boqing. Olam sizga kulib boqsin. Katta rahmat, enaga.